g'alati qarayapsiz? Bironta olgan videongizni olib qo'ydimmi? O'yinchoqni berasan. Mo'min aka. Voy, ko'zim. Ko'zim. Mo'min aka, beraman, beraman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi mana aka. Beringlar. Bu Andijon do'ppiniki aka. Bu sizga eksklyuziv. Ko'zim nimadir bo'lib qoldi, qorachig'i chiqib qoldi. Aka, mana sizga mana katta chupa-chupsligi. Mana tuxumligi aka. Yaxshida. Mana bu o'rdakchaligi. Qarayman, qarayman. Kichkina jo'jaligi. Mana katta o'ligi aka. Xullas ichida assortimentlari bor. Jiyanlarni hammasini har xursand qilaverasiz aka, bu sizga. Qolgan. Yana olaman. Aka, aka, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi, aka, bo'ldi. Chiqar ekan? Ya o'chirib tursang ham bo'ladi, iloji bo'lsa. Voy, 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 voy. Voy, usha, ey. Qaydan topamiz endi? Qatdan bilaman. Yo, hozir o'yinchoq ham olib kelish kerak, qop ham olib kelish kerak-da, aka. Hozir o'zi chiqsin. Man edim, man edim, man edim. Ya, mazki, Chetrovskiy. Mo, siz nima deysiz, ey? Biz kim olib ketdi deb yotibmiz, ey. Endi orqasidan qo'l otdi. Hamma anu prank qiladi-yu, mana bitta qilib ko'ray dedim, o'xshadim. Ha, bu sizga sovg'a, o'zi sizniki bu bo'ldi. O'zimni narsam o'zim Ha. o'g'irladim. Ha. Buni ichida mana Andijon do'ppi bor. Mana shu yetmay turuvdi, ko'rdim. Mana shu sizga mana videolaringizga mana eksklyuziv kerak bo'ladi. Xudo xolasa Andijonlik bola to'yis ishlab chiqarilyapti. Mana katta chupa-chupsligi. Bu kichkina chupa-chupsligi. Koptoyligi, Ana, voy. tuxumligi, o'rdakchaligi ham bor mana. O'rdakchaligi ham bor, maxsus siz uchun. Bu o'zimga. Siz qayerdansiz? Aslimi? Asli. Asli Samarqanddanman. 2 fura o'yinchoq ketgan. Ha, Samarqandliklar haqiqatdan birinchi. Nomer 1 bo'lishdi lekin. Qolgan viloyatli dilerlar mana shu raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin. Ishinglarga rivoj, juda ham zo'r narsa, bolalar juda ham xursand bo'ladigan narsa. Bolalar ko'rib qolsa lekin doim janjal qilishadi. Mana shundan olib bering deb. Bolalarga olib beringlar, xursand bo'lishadi. Rahmat. Chiroyli yigit qalaysiz? Yixti, yinalarni ko'rsin. Shu mana shu qayerda bo'lsa mana shu qo'ymaydi, mana shu krasavchik, chiroyli bola, yag'idi buyog'idi deb. Rahmat. Aytgan yo'q, menga aytayapti u qiz aka. Basharangiz turishini qarang, siz qanaqa? O'zizga shapaqa bosganmi aka, menga aytyapti. Menga aytdi. Rahmat singlim. O'zi sizga emas, menga aytdi. Siz uylangan bo'lsangiz, farzandli, oilali bo'lsangiz, undan ko'ra qo'ying aka, mana u narsani farzandlaringizga olib keling, qizlarga qaraysiz. Hali lekin bunchalik darajada sotish shart emas edi. Xayolingiz bir buzuq bolasizda, mana uni qarang. Ey, mana Andijon do'ppini kiying aka, sizga Aha. yarashadi. Xo'p. Katta chupa-chups jiyanlarga. Jiyanlarimga to'g'ri aytyapsiz. Mana Bolalarim tuxumligi aka. Mana kichkina chupa-chupsligi aka. Mana katta aka. Xo'p. O'rdakchaligi yo ichida mana to'la aka asal. To'la deb beradi, ko'rdim. Bir xalta arkansdan to'rtta narsa solib kelgan. Kattaga xaltaga. Siz Samarqandlisiz? Samarqanddanman. Samarqandliklar birinchi bo'ldi. Kecha 2 fura ketgan. Yo'q, e? Ha, Samarqandliklar birinchi bo'lib Samarqandliklar har turibdi. doim birinchi bo'lgan. Qolgan viloyatdagi dilerlar hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar mana shu raqamlarga murojaat qilsanglar Bemalol. bo'laveradi aka. Aka rahmat sizga. Joningiz sog' Eshitib bo'lsin aka. xursand bo'ldi, ko'rib xursand bo'ldi. Kattaga rahmat. Sizlar endi Hamkorlar xafa bo'lmaydimi? Siz tezlashtiringsiz. uylanganingizni aytib qo'ydim. Jiyan deb kelishdik-ku. Ha, jiyan. Ha, jiyan, jiyanlarga Jiyanlaringizga rahmat katta. berasiz, qirqib tashladi. Katta rahmat. Rahmat aka. To'yismi? To'yis. Mana shunaqa yozuvlar o'qiyolmayman rostdan. Inglizcha yozuv. Charchamanglar. Soling. Aka bu. Ha, qani aka? Mo'min bo'ldi aka, Mo'min aka ham uryapti turib. Bo'ldi, ey bo'ldi aka, bo'ldi. bo'ldi. Qani, qani, qani. Bo'ldi, bo'ldi. Kekatda ham tiqilib qoldi. Bolalar olib kelinglar, bo'ldi. Qo'yib yuborsangiz ko'rsataman aka mana. Qani? Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring aka mana sizga aka. Mana aka, bu Andijon do'ppini kiygan aka siz uchun. Eksklyuziv, maxsus aka. Buni boshqa. Mana aka. Mana katta oyligi aka. Mana katta chupa-chupsligi. O. Mana kichkina chupa-chupsligi. O. Mana aka o'rdakchaligi. Keyin mana aka tuxumligi aka. Zo'r assortiment ekanda. Voy voy. To есть dilerlar mana shu raqamlarga murojaat qilaverasizlar aka. Bo'ldimi? Ha? Shumi? Ha, ha. Yaxshi. Bungacha. Mengachi? Iye. Iye. Bo'ldi aka, beraman, beraman, beraman aka. Endi siz ushlayman urib. Beraman. Shu, shu, Jon aka, beraman mana. Da, da, Beraman, da. beraman mana, mana aka. Mana aka. Mana aka sizga mana do'ppilari bilan aka. Mana kiyib oling aka. Andijon do'ppi aka. Mana aka joninglar sog' bo'lsin aka. Dilerlar shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Aka jiyanlar, farzandlarni Bo'ldi. xursand qilaverasiz. Rahmat aka, joninglar sog' Kelib turing. bo'lsin. Rahmat aka. Ey, yana nima ishlab chiqaryapsan, ey? Yo'q, bo'ldi shu. Ha, bo'ldi. Skripkaga sim qilaman og'aman.